2022 bir orzu shakllandi. Bugun esa bu orzu haqiqat. Shams Ash zavodi turkiyalik hamkorlar bilan birgalikda barpo etilgan zamonaviy o'g'it ishlab chiqarish korxonasi. Bu yerda har bir detal aniqlik, har bir natija mehnat, har bir tonna ishonch ramzi. Chunki aynan bizning mahsulotlar ona yerimiz immunitetini kuchaytirib, hosildorlikni oshirib beradi. Bugun Shams Ash o'z faoliyatini O'zbekistonning 12 ta viloyati bilan yo'lga qo'ygan. Shams Ash nafaqat o'g'it ishlab chiqaradi, u yerlarni davolaydi. Chunki o'g'itlarning o'zi davolash xususiyatiga ega. Kimikatlarga o'rganib qolgan tuproqlarni biz organik va mineral o'g'itlar yordamida sog'lomlashtiramiz. Natija esa hayratlanarli. Hosildorlik kamida 40% ga oshadi. Xarajatlar esa kamayadi. Bu oddiy jarayon emas. Bu O'zbekiston qishloq xo'jaligida inqilobiy burilish, yangi bosqich, yangi tafakkur, yangi sifat davri. Hozirgi kungacha biz bilan ishlagan dehqonlar mahsulot natijasidan mamnunligining o'ziyoq so'zlarimizning yaqqol isbotidir. Zavod tarkibida 4 ta yirik bo'lim faoliyat yuritadi. Birinchi bo'lim granula o'g'itlar, yiliga 100 ming tonna ishlab chiqarish quvvatiga ega. Ikkinchi bo'lim suyuq o'g'itlar, yiliga 60 ming tonna. Uchinchi bo'lim parashok o'g'itlar, yiliga 60 ming tonna yuqori sifatli, samaradorligi isbotlangan mahsulotlar. To'rtinchi bo'lim suyuq o'g'itlar uchun plastmassa ishlab chiqarish bo'limi 5, 10, 20 o'lchamlarda mahsulotlarni tayyorlaydi. O'rta Osiyoda ishlab chiqarish hajmi va sifati bo'yicha yagona bo'lgan bu korxona har qanday hajmda 1 kilogramdan 1 tonnagacha ko'rinishda mahsulotlarni yetkazib bera oladi. Bu yerda O'rta Osiyodagi eng kuchli laboratoriya. U nafaqat o'g'itlarni, balki kimyoviy tarkiblarni ham chuqur tahlil qila oladi. Natijalar Yevropa standartlariga to'liq mos. Shams Ash bu Yevropa sifati, Turkiya tajribasi va O'zbekiston mehnatsevarligi uyg'unligidir. Bu yerda har bir yer uchun individual yechim ishlab chiqiladi. Avval yer tahlil qilinadi, keyin esa aynan o'sha yer uchun mos bo'lgan mahsulot tayyorlanadi. Bizning maqsad faqat o'g'it ishlab chiqarish emas. Bizning maqsad O'zbekistonimiz yerini yanada barakali qilish. Bu zavod mehnat, fidoyilik va ishonch ramzi. Shams Ash, Yevropa sifati O'zbekiston yuragida.